Endi bunday nafslar bo'lar ekan, shunday tabiat insonlar bo'lar ekan, o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ilinmay ekanda, shunaqa tabiatlar bo'lar ekan aslida. Ular musulmon to'g'ri, musulmonlar ichida ham o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ilinmaydigan, sal qizg'anchiqroq, bo'lmasa ko'ramaydiganroq bo'lgan tabiatdagi insonlar bo'lar ekan. Bularni endi nima qilamiz desa, bularga endi vojib bo'ladi o'zlarini tarbiyalashlik. Agarda inson sezsa, o'zi yaxshi ko'rgan narsani birodariga ilinolmayapti, uni nima qilish kerak? O'zgarish kerak endi. Qiyin bo'lsa ham, yoqmasa ham, nafsiga makruh holatda ko'rsa ham, bu insonga vojib bo'ladiki, endi tabiatiga xilof ish qilishlik, nafsiga xilof ish qilishlik. Va yad'u li akhihi, va o'z birodari uchun duo qilish kerak. Misol uchun, siz duo qilib so'raysiz, Allohim menga jannatni ber duo qilsiz. Mana shu paytda o'zingizni mu'min bo'lgan birodarlaringizni qo'shib duo qilmaguncha siz iymoningiz komil bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi wahdahu was-salatu was-salamu ala man la nabiyya ba'dahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allohumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allohumma irzuqna al-ikhlas wal 'amal as-solih wa mutaba'ata an-nabiy sallallohu alayhi wa sallam. Bugungi hadisimiz o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani mu'min birodariga ilinish, yaxshi ko'rish iymondandir degan mavzu. Ana shunga oid hadis bor. An Anas radhiyallohu anhu an an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qala: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Anas radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat dedilar: "Sizlardan birovingiz o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani mu'min birodari uchun yaxshi ko'rmagunga qadar mu'min bo'lolmaydi, iymon keltira olmaydi" degan hadis. Rivoyat qiluvchi sahobiy Anas radhiyallohu anhu. Bu kishining ismlari Anas ibn Malik bin An-Nadr al-Ansori, yukanna Abu Hamza. Ismlari Anas ibn Malik bin Nadr Ansorlardan. Kunyasi Abu Hamza. Islom dinidagi fazilatli, sharafli xislatlaridan 3-tasini zikr qiladi. Birinchisi Qadima Rasulullah sallallohu alayhi va sallam 10 sinin. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga 10 yil xizmat qilganlar. 10 yil xizmatlarda bo'lganlar. Ikkinchi fazilatlari shundayki, u sahobiyni da'a lahu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam fa kana akthar as-sahabati waladan. U kishiga Anas ibn Malik radhiyallohu anhuga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqlariga duo qilganlar va sahobalarini farzandlari eng ko'pi bo'lgan. 98 ta farzand bo'lgan ekan. 100 ta, 2 ta kam 100 ta bolalar bo'lgan ekan o'g'il qizlardan. Ya'ni sahobalarning farzandlari eng ko'pi bu kim ekan? Anas radhiyallohu anhu ekan. Anas ibn Malik al-Ansori. Va qolat ummuhu u kishini radhiyallohu anhu uni onasi aytadiki: "Ya Rasululloh, huvaydimuka Anas, ud'u Alloh lahu." Ya Rasululloh, sizning xizmatkorchangiz, ya'ni kichraytirib aytadi. Chunki Anas radhiyallohu anhu umrlari kichkina bo'lgan bu paytda. Anasni haqlariga Alloh taolaga duo qiling deganlarida shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilar ekan. Allohumma barik fi malihi va validi. Allohim Anasni moliga va bolalariga baraka bergin. Va atil umrahu va uning umrini uzaytgin. Va g'afir zanbahu, Alloh akbar. Uni gunohlarini kechirgin deyapti. Qanday sharafli Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zot Anas radhiyallohu anhu uni gunohlarini kechirishligini Allohdan so'rayapti. Qani endi shu sahobaning o'rnida biz o'qisak. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu yerda o'tirganlarni hammamizni va butun dunyodagi mu'minlarni haqqlariga xuddi shunday duo qilib ketgan. Faras qiling sizning haqqingizga Allohim mana bu Abdullohni gunohlarini kechirgan deb duo qilsa, xursand bo'lardingiz. Faras qiling sizni otingizni aytib sizni Allohga duo qilyapti Rasululloh sallallohu alayhi vasallam izo. Mana shu bandani ey Allohim gunohlarini o'tgan u hozirgi va kelajakda qiladigan gunohlarini va oshkora qilgan va yashirincha qilgan gunohlarini kechirgin mana shu bandani deb duo qilganda xursand bo'lamiz. Oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Kunlarning birida Oysha roziyallohu anhu Rasulullohni shunday xursandlik paytida ko'rgan holatda so'raydi. Fursatdan foydalanib, ya'ni kayfiyati yaxshi chog' bo'lgan paytda so'raydiki: "Yo Rasululloh, meni haqqimga Allohga duo qiling" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dediki: "Allohumma ighfir li Aisha ma taqaddamat min dhanbiha va ma ta'akhkharat va ma a'lanat va ma asrarat."
Allohim Oyishani mana shu paytgacha qilgan gunohlarini va bundan keyingi qiladigan gunohlarini kechirgin. Va oshkora yu yashirincha qilgan gunohlarini kechirgin duo qiladi. Shunda Oyisha roziyallohu anha xursandligidan kulib, xursandligidan kulganda engishib bukilib qolganda xursandligidan. Ya'ni Rasululloh deysot menga duo qilyapti. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duosi nima bo'ladi? Ijobat bo'ladi. Gunohlarini kechirishligini so'rab qilgan duosi xursandligidan Oyisha roziyallohu anha xursandligidan bukilib qolganda kulib. Shunda Rasululloh nima dedi? Ey Oyisha, mana shu qilgan duoyim sizni xursand qildimi dedi. Albatta ya Rasululloh desa, mana bu duoyimni men kunda har namozimda ummatimga qilaman. Ya'ni sizni bizga har namozda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilar ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizlar haqimizga har namoz duo qilar ekan. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bizlarning usulimizda haqqi bormi? Oxirgi marta qachon sollallohu alayhi vasallam dedik? Oxirgi marta qachon Allohning rasuliga salovatlar bo'lsin duo qildik? Biz juda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni va sahobalarining haqlarida kamchiligimiz ko'pda. Ularning biz ularimizda haqlari ko'p. Ammo biz oxirgi marta qachon ularga salovat aytganligimizni, qachon ulardan Alloh rozi bo'lsin deganligimizni eslamaymiz ham. Ming afsus bo'lsinki, ba'zilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning otlarini ham bilmaydi. Ko'ramiz internetda eksperiment olayotganda, "Yamani kim?" desa, o'ylanib qolishadi. Alloh musta'an. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Anas ibn Malikga duo qilgan ekan, degan ekan, "Vaghfir zanbahu, uni gunohlarini kechirgin" degan ekan. Va yana mana bu qilgan duolarini fazilatidan shunday bo'lgan ekanki, u kishini, ya'ni radhiyallohu anhu ni bog'lari bo'lgan ekan, 1 yilda 2 marta nafas olar ekan. 1 yilda 2 marta nafas olar ekan. U kishini rivoyat qilgan hadislari soni 2286 hadis rivoyat qilgan ekan Anas ibn Malik. Uning ichidan 318-tasi Buxoriy Muslimda kelgan ekan. U kishining vafotlari aytishadiki tarixshunoslar annara mi'ata sanatan va ziyada 100 yildan oshiq yashagan ekan. Va huwa akhiru man mata min as-sahabati bil Basra. Basra shahrida sahobalarni eng oxirgi o'lgani Anas ibn Malik bo'lgan. Va wassalahu Muhammad ibn Sirin rahimahulloh. Uning o'lganida jussasini Muhammad ibn Sirin, Ibn Sirin degan buyuk olim bor, ana shu kishi yuvgan ekan jasadlarini. Aytadiki la yu'minu ahadukum Rasululloh aytdi, sallallohu alayhi vasallam sizlarni birovingiz iymon keltirmaydi deyapti. Agar o'ziga yaxshi ko'rgan narsani mu'min birodariga ilmasa. Endi la yu'minu iymon keltirmaydi degan kalimasini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sharhlaydiki, ya'ni al-imanul kamil, iymoni komil bo'lmaydi. Iymoni komil bo'lmaydi. Iymonli bo'lib turaveradi agar ilinmagan taqdirda ham musulmon bo'lib turaveradi, ammo komil iymoni to'liq iymon bo'lmagan. Qachonki o'ziga yaxshi ko'rgan narsani mu'min birodariga ilmagmaydi, ilmagmaydi. Sallallohu alayhi vasallam yablari hatta la hatta yuhibba li akhihi degani birodariga ilmaguchi degani, bu yerda birodardan maqsad musulmon birodar. Kofir birodar bo'lsa ularga ilinish iymondan emas. Faqatgina musulmon kishi o'ziga yaxshi ko'rgan narsani musulmon birodarigagina ilinadi. Shuning uchun musulmon shunday bo'lish kerakki, ilinsa faqat musulmon do'stimga bo'lsin deb ilinish kerak. Musulmon deb bilgan birodarigagina ilinadi. Bu hadisda ma'no shundaki, la yakmulu imanu ahadikum, sizlarning birovingizni iymoni komil bo'lmaydi. Hatta yuhibba li akhihi fil islami mithla ma yuhibbu li nafsihi. Islomdagi bo'lgan birodariga o'ziga yaxshi ko'rgan narsani ilmaguncha, yaxshi ko'rmaguncha. Endi shunday nafslar bo'lar ekan, shunday tabiat insonlar bo'lar ekan, o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ilinmay ekanda, shunaqa tabiatlar bo'lar ekan aslida. Ular musulmon to'g'ri, musulmonlar ichida ham o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ilinmaydigan, sal qizg'anchoqroq, bo'lmasa ko'ramaydiganroq bo'lgan tabiatdagi insonlar bo'lar ekan. Bularni endi nima qilamiz desa, bularga endi vojib bo'ladi o'zlarini tarbiyalashlik. Agar inson sezsa, o'zi yaxshi ko'rgan narsani birodariga ilinmayapti, uni nima qilish kerak? O'zgarish kerak endi. Qiyin bo'lsa ham, yo'qmasa ham, nafsiga makruh holatda ko'rsa ham, bu insonga vojib bo'ladiki, endi tabiatiga xilof ish qilishlik, nafsiga xilof ish qilishlik. Va yad'u li akhihi, va o'z birodari uchun duo qilish kerak. Misol uchun siz duo qilib so'raysiz, "Allohim menga jannatni ber" duo qilsiz. Mana shu paytda o'zingizni mu'min bo'lgan birodarlaringizni qo'shib duo qilmaguncha siz iymoningiz komil bo'la olmaydi. Siz o'zingizga so'raysiz, "Allohim menga Qur'onni rizqlantir, menga Qur'onni ber." Ya'ni Qur'on hifzini, Qur'on tadabburini, taammulini bergin deb duo qilasiz. Ammo o'zingizni birodaringizga, mu'min bo'lgan birodarlaringizga qo'shmaguningizgacha iymoningiz komil bo'lmaydi. Ya'ni faqatgina menga ber deyilmaydi. Shuning uchun
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan, mo'min bandaning o'z musulmon birodariga qilgan duosi mustajabdir, ya'ni ijobat bo'ladi degan. Hatto mo'min birodariga duo qilar ekan haqqiga, farishtalar o'ziga ham ana shuni mislishalik bo'lsin deb turib, Alloh ham o'ziga ham ana shuni mislishalik yoki ko'paytirib beradi turib duo qilganda. Shuning uchun salaf solihlar aytardi, men biror bir narsaga erishmoqchi bo'lsam, birinchi o'rinda o'rtalarimga, birodarlarimga ana shuni so'rardim deganda. Biror narsadan kerak bo'lsa, Allohim falonchi birodarimga shuni ber desa, orqasidan uzrlanadi ekan. Tushunasizmi? Hisob-kitob qanaqa ekan? Inson qachonki o'zi yaxshi ko'rgan narsani mo'min birodariga ilinolmas ekan, uni oqibatida hasadgo'ylik kelib chiqadi. U inson hasadchi bo'lib qoladi oqibatda. Shuning uchun ham buni alomati, ya'ni birovga mo'min birodariga o'ziga yaxshi ko'rgan narsa ilinmaslikni asorati bu nima alomati desa, hasad qalbida hasad yoki hiqd, ya'ni g'illag'ashlik borlikni alomat bo'ladi. Ya'ni u insonda o'zi yaxshi ko'rgan, o'ziga yoqqan narsalarni do'stlariga, ya'ni mu'min musulmon bo'lgan birodarlarga ilinishlik hisobi yo'q bo'lsa, u banda zudlik bilan muolaja qilishirik qalbini. Endi o'z birodariga o'ziga yoqqan narsani ilinish uchun nimalar qilish kerak? Birinchi o'rinda salomatu sifatdir minal hiqd va hasad. Birinchi o'rinda qalb tozalash kerak. Kuyukchilikdan, ya'ni hasad qilishlikdan va g'illag'ashlikdan birovni to'g'risida doimo g'illag'ash bo'lib qalbingiz gina saqlashlikdi. Mana shu narsalarni birinchi o'rinda tozalash kerak. Toki mana shu narsalardan g'illag'ashlik, ginagarchilik, hasaddan qalbini poklay olmas ekan, u hech qachon o'ziga yoqqan narsani bir mu'min birodariga ilinolmas ekan. Bu bir. Ikkinchisi, an yatafakkara al-muslim fima a'addahu Alloh liman yuhibbuna al-khayr lin-nas va ya'lam anna hubbahu al-khayr lil-ghayr yazidu min thawabi. Mana shu onda musulmon kishi tafakkur qilish kerak bo'ladi. Nimani? Alloh taolo birovlarga, insonlar uchun yaxshilikni xohlaganlarga jannatda nimalarni va'da qilib qo'yganligini, ajr mukofotlarini to'g'risida tafakkur qilish kerak. Mana shundagina inson keyin xohlaydi. Alloh taolodan umid qilgan holatdagina birovga yaxshilik xohlaydi. Va ya'lam va bilish kerakki, albatta qolganlarga yaxshilik xohlashlik bu savobini ko'paytiradi. Ya'ni birovga siz narsa ilinsiz, o'rniga Alloh taolodan savob umid qilib bilish kerak. Mana shu narsa to'g'risida tafakkur qilsagina, demak inson birovga yaxshilik xohlashni boshlaydi. Uchinchisi, an yada'a nafsahu makana al-akhirin fil khayr va shar. Mana bu eng muhim nuqta. Har doim inson birovlarni o'rniga o'zini qo'yib yurish kerak. Yaxshilik yo'lida ham, yomonlik holatlarda ham. Qolganlarni o'rniga inson o'zini qo'yib ko'rmaguningda bu narsalarga intilish bo'lmaydi insonda. Bu narsalarga intilish bo'lmaydi, haqiqat etmaydi. Hamma ishda bu. Misol uchun, farasiz siz hayotingiz yaxshi ketyapti, baxtlisiz yashayapsiz, kamchiligingiz yo'q. Har tomonlama tinchlik, omonlikdasiz. 5 vaqt namozlaringizni masjidda bemalol o'qiyapsiz. Qorningiz to'q, sharoitingiz zo'r, mashinalaringiz bor uyda, sharoit yaxshi. Ammo mana shu o'rinda siz agar yer yuzidagi qiynalib yashayotgan, ochlikdan qiynalib, uy yo'qlikdan qiynalib, omonlik yo'q, urush ham yerda. Mana shu narsalardan qiynalib yashayotgan birodarlaringiz o'ylab, ularga yo'q deganni haqqiga duo qilmaguningizda to'g'ri, mana bu hadis nima deyapti? Iymoningiz kamol bo'lmaydi deyapti. Qiyomatda demak, so'ralasiz deyapti. Shuning uchun inson qachon bu narsalarga yetishadi desa, iymoni kamol bo'ladi. Hamisha g'am qayg'usi faqat o'zi to'g'risida emas, musulmonlar, yer yuzidagi hamma musulmonlar to'g'risida bo'ladi desa, mana shu hadisga amal qilsagina. Mana shu hadisga amal qilib, o'zini qolgan musulmonlarni o'rniga qo'yib ko'rib, his qila ko'rib, sezgandagina ana shunda insonning iymoni kamol bo'lar ekan. Duo. Duo hammani qo'lidan keladi. Agarda inson o'zi qodir bo'la turib, duoga hamma qodir-ku. Agarda inson faqatgina o'zini o'ylab, qolgan mu'min yer yuzidagi birodarlarni o'ylab, ularni haqqiga o'ylamasdan, ularni haqqiga duo qilmasa, bu ularni haqqini bermagan bo'ladi. Qiyomatda so'zsiz so'raladi. Mana bu hadisdan olinadigan foydalar: "Annal iymon yazidu va yanqus, minhu kamil va minhu naqis." Mana bu hadisdan olinadigan katta foydalardan bittasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deyapti, iymoni kamol bo'lmaydi deyapti-ku. Demak, biz ahli sunna va jamoat ittifoq qilamiz degan iymon ko'tarilib ozayib turadigan. Shunday toifalar bor. Iymon ko'paymaydi ham, ozaymaydi ham deydi. Ya'ni bu aqida masalan, aqidada adashgan toifalar bor. Va yana shunday toifalar borki, iymon ko'payadi-ku, ammo ozaymaydi deydi. Ba'zi toifalar bor, iymon bo'lsa bo'ladi, butunlaycha bo'lsa bo'ldi,
Uyga ketsa hammasi ketib qoladi deydi ular xavorijlar. Agarda bir gunoh chiqsa, bo'ldi u dindan chiqib ketadi deydi. Ya'ni iymon ko'paymaydi ham, ozaymaydi ham turib, ketsa hammasi ketadi, qolsa hammasi qoladi. Haligi ozayib ko'payishning iloji yo'q iymon. Bu shunaqa e'tiqodlar ham bor. Demak, bizning e'tiqodimiz qanday bo'larkan? Mana shu hadisdan ham olsa bo'lgan dalil. Iymon ko'tariladi ham, ozayadi ham. Ziyoda ham bo'ladi, noqson bo'ladi. Mana foydalardan shuki, naz'ul hasadi wal ghilli wal ghish min nafsil muslim. Musulmonning qalbidan g'illa g'ashlik va hasadni yulib tashlashlik. Anna al-ummat al-islamiyya yajibu an takuna yadan wahidan va qalban wahidan. Va kim mana shu hadisga, agarda jamiyat mana shu hadisga amal qilgan bo'lsa, mana shu jamiyat bitta qo'l, bitta tana, bitta qalb bo'lar ekan. Fihi bayanun mizatun va khususiyatun lil mujtama al-islami. Mana bu hadisda musulmon jamiyatini o'zgacha qolgan jamiyatlardan ajratuvchi sifati aytilgan. Hamma jamiyatning orasi yo'qda. Boshqa dinlarda, bizning islom dinimizdagina o'ziga yaxshi ko'rgan narsani mo'min birodariga, islom dini birodariga yaxshi ko'rishni bo'lganda, qolgan jamiyatlarda bu narsa yo'q ekan. Demak, bu islom jamiyatini qolgan jamiyatlardan ajratuvchi katta hissalardan bittasi ekan. Shuning uchun ham qadilar, mana shu hadisga amal qilgan holatda Ikrimatu Nabi Jahl vafotlari qanday bo'lgan hammamiz bilamiz. Ikrimatu Nabi Jahl, Abu Jahlning o'g'illari Ikrima radhiyallohu anhu. U kofirlik paytida, mushriklik paytida musulmonlarga katta talafot yetkazadi Uhudda. So'ngra iymon keltiradi, iymon keltirib tavba qiladi. So'ng g'azotlarga chiqa boshlaydi. Aytadiki, endi mana mening gunohlarimni yuvish paytlari keldi deb turib, tinmay g'azotlarga qatnashadi. Oxirgi kuchlik, qattiq bo'lgan g'azotda shunday bo'ladiki, Khalid ibn Walid bilan bo'ladi shunday. Dushmanlarni chekib ketganda Khalid ibn Walid baqiradi o'z odam. Ey Ikrima, qo'y ichkariga kirma, seni ichkariga tortib turib o'ldirib qo'shadi, shahid qo'shadi. Sen bizga kerakmasan desa, ey Khalid, bugun mana gunohimni yuvadigan payt keldi. Uhudda musulmonlarni qirayotganimda birov meni unaqa qilmagan. Sen hozir qaytarmaymi, kofirlarni urushmoqchi bo'lib turib, keda mana shu jangda oxirgi jang bo'ladi. Shunda jang tugagandan keyin sahobalar, musulmon sahobalar kim tirik, kim shahid bo'ldi, ya'ni kim qatl qilindi, jussalarni qarab yurgan paytda Ikrima radhiyallohu anhu qodi oxirgi nafaslarini olgan paytda holat topishdi. Ya'ni yarador bo'lib o'zi bilan birga 10 ta mushuklardan bo'lgan insonlarni qatl qilib, o'zi ham yarador holatda oxirgi nafaslarini olib, jon chiqish arafasida ketgan holda topadi. Shunda suv so'raydi Ikrima radhiyallohu anhu. Suv beriladi deganda sahobalar unga tezda suv keltirishadi. Endi chaman desa, nandaroqda boshqa sahobiy suv baqirib qoladi. Shunda Ikrima radhiyallohu anhu mana shu hadisga amal qilgan holda qiladi. Ana shu birodarimga bor beringlar. U mendan ko'ra muhtojroq turib, unga ilinadi. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To o'z birodariga, islom dinidagi bo'lgan birodariga o'ziga o'zi yaxshi ko'rgan narsani ilmaguncha degan hadis mana shu yerda amal qilinadi. Oxirgi lahzalarda. Shunda Ikrima radhiyallohu anhu suvni o'zi ichmasdan boyagi birodariga uzatadi. Shunda boyagi birodarim endi chiman desa, uchinchi shaxs suvni bundan olib qoladi. Sahobalardan, musulmonlardan. U ham ichmasdan unga ilinadi. U endi chiman deb turib, birinchi Ikrima so'raydi, Ikrimaga boriladi deydi. Ikrimaga suv kelguncha Ikrima radhiyallohu anhu shahid bo'ladi. Ana shu suv kelguncha u kishini jonlari chiqib qolgan bo'ladi. Keyin boyagi ikkinchi odamga boradi. Ikkinchi odam ham suv ichmasdan jon uziladi. Uchinchi odamga borsa unga bir ishlaydi. Uchovi ham suv ichmasdan bu dunyoda mana shu hadisga amal qilgan holatda bu dunyoda ko'z yumishadi. Lekin ularga shak shubhasiz inshaalloh jannatda Kavsar anhorlaridan ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining qo'llaridan tovoriy qo'llaridan suv ichadi. Ammo mana shu hadisga amal qilish kerak bo'lsa, eng og'ir lahzalarda o'zi uchun xohlagan, o'zi uchun yaxshi ko'rgan, suygan narsani o'z mu'min birodariga ilinyapti. Bu hamma ishda bo'ladi. Dunyo ishlarida ham, o'zingiz ishtihoq turgan narsalarda ham, ayniqsa eng katta narsa bu shariatda bo'ladi. Ayniqsa Alloh taolaning tanishlik yo'lida. O'zingiz Alloh taolani tanisiz, ammo eng yaqin birodaringiz Alloh taolani tanimay tursa, unga ilinmasiz, siz daxil bo'lasiz. Siz ichingizda g'illavashlik yoki unga nisbatan hasad borligini ifodalaydi bu. Ya'ni iymoningiz kamol bo'lmaganligini aytib turadi bu narsa. Shuning uchun eng muhim narsa bu mol dunyo yo'lida emas, maishat yo'lida emas, bu din yo'lida o'ziga yaxshi ko'rgan narsani, savob ajrlarini, Alloh taolaning huzurida bo'lgan darajalarini o'zingiz xohlaysiz-ku. Mana shu paytda hamisha birodarlaringizga haqqiga qo'shib duo qilishlikda, ularga ilinishlikda unutmasligingiz lozim bo'ladi. Agarda iymoningiz kamol bo'lishini istasangiz, Alloh taolam. Subhanakallohumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka
ونتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.